Assalomu alaykum aziz do'stlar. Stomatologiya Moskva shahri metro Oktyabr polida. Oktyabr poli 7-inchi liniya do'stlar. Ko'ramiz navbatdagi bemorimizni. Mana yuqori jahdagi markaziy kurachilarning mutlaqo ochilib, atrofiyaga uchragan mitlari, mitning qochishi, tishning yalang'ochlanishi. Stomatologiya nomerlarimiz, WhatsApp nomerlari bor do'stlar. WhatsAppga telefon qilamiz. Kanalga podpiska bilan bitta-bitta like bosib tarqatib yuboramiz do'stlarga. Sog'lom tishning parodontoz kasalligiga uchrab tushishi. Bu yerda faqat tish olinadi. Faqatgina olinadi. Hech qanday davolash yo'li yo'q. Faqat olinadi. Tish butunlay ochilib yotibdi. Ildiz qismigacha markaziy kurakchisi sog'lom, lekin milk ochilgan. Do'stlar, eng ko'p uchraydigan parodontoz kasalliklari va gingivit kasalliklari mavjud. Bu akamizda ham tishlari mutlaqo sog'lom bo'lgan. E'tiborsiz holatda yurganlar, zararli odatlari mavjud. Patologik yemirilishlar bor. Mana bu yerda tishlari oldindan olingan, udaleniya bo'lgan. Gingivit vaqtida davolanmasdan turib, milklar ochilib, parodontoz shakllangan. Xuddi shu sog'lom tish faqat olinadi do'stlar. Bitta-bitta like bosamiz, podelitsiya qilamiz akalar. Like bosinglar. Sog' bo'linglar aziz musofir aka-ukalar, opa-singillar. Bu tish olinadi faqat. Keyin metal keramika tish qo'yib berish rejasi tuziladi. Tish qo'yamiz. Kuzatib oling bu akamizni, xudo xohlasa tish qo'yishlarini ham nasib qilsa ko'rsatib boramiz. İnşallah. Sağ olun, akeller.